Bolalarning kulgusini, ularning xatti-harakatlarini kuzatish sizdagi bor g'am-g'ussayu dardu alamni bartaraf etishda eng katta malham nazarimda. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Efirda yana bolalar foto paradi sahifasi. Ayni vaqtda bizning Telegram sahifamizga kelgan foto suratlar ketma-ketligini taqdim etamiz. 5-o'rinda Bibi Sora. Pog'onani O'rolov Firdavs egalladi. Fotoparadimizning qoq yarmi, ya'ni 3-o'rinda Farzona. Kamronbek va Imronbek Niyozovlar 2-pog'onada. Instagram ijtimoiy tarmog'ida yig'ilgan ovozlar soniga ko'ra 1-o'rinni Zuhurov Ibrohimbek egalladi. Aziz teletomoshabinlar, siz ham farzandingiz fotosuratlarini ekran orqali ko'rishni istaysizmi? Unday bo'lsa, hoziroq bizning Shirchoy muxlis Telegram sahifamizga bir-biridan ajoyib bo'lgan rasmlarni yuborishni boshlang. Biz sizni kutamiz.